Assalomu alaykum do'stlar, mana O'sh mashina bozoriga keldik. Barakot Uz kanali admini bilan do'stlar. Assalomu alaykum, Islomjon podpisichilari, obunachilari, mana sizlarni talab va istaklaringizga binoan O'sh hafta mashina bozoriga yetib keldik. Bu yerdan sizlarga asosan inomarkalar taqdim etishga harakat qildik do'stlar. Kimda qanaqa fikr bo'ladigan bo'lsa, inomarkalarmi yoki bo'lmasa shu o'zimizda sotilayotgan avtomashinalardan zarur bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar. Bundan keyingi avtomashina bozorlariga kelib turishga albatta harakat qilamiz. Bunisi qisqaroq bo'lyapti, keyingilarni uzunroq qilib sizlarga ma'qul keladigan qilib chiqarib berishga harakat qilamiz do'stlar. Xudo xolasa yoqadi bugun bittaman do'stlar. Yoqsa bitta lak bosamiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib do'stlaringizga podelisa qilib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Videomiz boshladik. Jazz inomarkani bir qator ko'rishingiz do'stlar, holat ideal holatda ushbu avtomashinamiz, o'sha Spark qatorimizda ushbu avtomashinamiz mana bu tomondan ko'rinishlari 2006-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz. Xo'p. Deganda do'stlar, mana bu tomondan ko'rinishlari. Hozir egalaridan ruxsatini oldik, ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mexanika korobka ushbu avtomashinamiz, mana yoppa ko'rinishlari bo'lganda ham bunda xo'p. Konditsionerlarimiz bor ushbu avtomashinada, umuman ideal holatda. Aka, mana egadan 6000 kami bor. 6000 kami bor. Traskasi toza. Biz misol uchun bizda chizilgan, qirilgan deyiladi-da, petnorex topka sizlarda. Yo'q, bizda unaqa hali shpaklovka yo'q mashina, bu toza. Toza. Inshaalloh. Choklari joyida. Bo'ldi aka. Xo'p, abiyom nechchi ekan buni? Buniki 1.4 abiyom. 1.4 abiyomda do'stlar. Nechta? Aha. Ha do'stlar. Xo'p, narxi esa 5.5 mingmi? Sotiladigan ham 5.5 ming undan tushib beriladimi yo oxirimi? Oxiri. Ha. 6 ming deyilyapti ekan do'stlar, 5.5 mingga kelishtirib beriladi do'stlar. Ushbu avtomashina to'rasi elektropaket. Oyna ko'targichlarimiz, klimat kontrol, kruz kontrol ushbu avtomashinamizda bor do'stlar. Murojaat uchun telefon nomerlar mana do'stlar. Bemalol murojaat qila olasizlar. Telegram, o'sha WhatsApp orqali imkoniyati bor, gaplashishning imo orqali ham kelish imkoniyati bor. Sog' bo'lasizlar do'stlar. Do'stlar, navbatdagi inomarka avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar, Impala avtomashinamiz bizga o'sha yangilik, bularga esa nechinchi yil aka bu? 2016. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Impala, to'g'rimi? Impala. Hop, diskalarini bitta ko'rsak, shu avtomashinamizni holati ideal holatda. Hop, 19lik diskalarimiz. Ichki holatlari 2.4 abiyomda qulplanib qoldi. Ha, qulplanmabdi do'stlar. Juda ham boshqacha mana. Kojinli salon bo'lganda ham bu yerda sidinalarimizni o'sha pamuti, ichkaridan legirovka qilish sistemalarimiz, aqva print, oyna ko'targichlarimiz bo'lganda ham mana. Sidinalari voy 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 voy. Biz uchun qachon bo'ladi, xudo xolasa. Yaqin o'tada bo'ladi, xudo xolasa. Niyatni yaxshi qilaylik do'stlar, imkoni boricha. Ushbu avtomashinamizni rushnokchilari mana bu yerda ekan, stabilizator, abagrev sidinalarimiz, barlarimiz, avtomat korobka ushbu avtomashinamizda, holat ideal holatda kruz kontrol bor ushbu avtomashinamizda. Mana yoppa ko'rinishlari, kojinli salon, monitorlarimiz o'rtada, juda ham boshqacha. Bu yerda o'sha konditsionerlarimiz, deflektorlari ham bor ekan. Xo'p, 2.4 abiyomda mana orqadan ko'rinishlari do'stlar, sensorli datchiklarimiz bor ushbu avtomashinamizda. Orqalarini bitta ko'rsak, xo'p, juda ham keng, juda ham keng bo'lganda ham do'stlar, 500 gideta 500 litr dyumga ega. Bu yerda akkumulyatorlarimizni boshqacha qo'shimcha. Yo'q. Uncha kichkina buni akkumulyator. Boshqa, ha, boshqa sistemaniki. Tushunarli. Xo'p. LTZ shildiklarimiz ushbu avtomashinamizda. Xo'p, oldini bitta ko'rsak. Aka qulplanib qoldi. Xo'p, BMW ham bor ekan, BMW'ni ham ko'rsak, ko'rishga. Aka ochib berish imkoniyati bormi? Oldini bitta ochaylik. Motor hisoblash holatini bitta ko'rib olsak, ushbu avtomashinamiz. Bu aka kraskasi radnoymi? Kraskasi radnoy.
Kraskasi rodnoy ekan, oq svetda. Xo'p. Deganda. Tak. Ana, mana do'stlar. O'sha 2-4 obyomimiz, holati, konditsionerlarimiz yaxshi deyilyapti. Umuman rasxodimiz yo'q. Xo'p. Turbokompressor emas, ABS sistemamiz bu tomonda. Konditsionerlarimiz o'zini zavodskoy akkumulyatorlari. Hoy, buni narxi aka 16 ming dedingizmi? 16 ming dedingiz a? A buni hali bizni tilda petnorex topcha deydi. Sizlarda qanaqa tozami? Hamyo'g'i? Sizilgan, qirilgan joylari? Yo'q. Toza ekan do'stlar. Telefon nomeringiz murojaat uchun. Telefon nomeringiz? Bu nomer. Oldi nima mashina? Ha, bu mashinada. Bu qancha? Nechinchi yil? 17. 2017. Yurgani qancha? 24 ming kilometr yurgan. Ko'ringlarchi do'stlar, ushbu avtomashinamiz o'zimizda sevib minib yurilgan ushbu avtomashinamiz mana oldindan ko'rinishlari 2017 yilda ishlab chiqarilgan. 24 ming kilometr yurgan ekan ushbu avtomashinamiz. Xo'p, koreyski. Bu koreyski emi aka? Koreyski, a? Koreyski variantdagisi. Dizelligi. Vo. Mana olmasa. Mana ichki holatlari, avtomat korobka. Xo'p, mana kojinni salon bo'lganda ham, xo'p, oldini bitta ko'rib olsak, mana orqadan ko'rinishlari. Mana. Trex. Trex deb yozib qo'yilibdi. Ushbu avtomashinamizga ko'rinadigan umidda mana shildiklarimiz. Bizda Tracker avtomashinamiz. Mana do'stlar, ichki holatlari mana antifrizda yurar ekan. Buningiz o'zi o'zimizda ham antifrizda yuradi-yu. Tak. Buni narxi qancha? 14 ming. Bundan ham kelishtirib beriladi. Bundan ham kelishtirib berishadi. WhatsApp nomerlar shunda. Imo ham bor. Imo bor, WhatsApp orqali kelish imkoniyati bor. Aka bir savol tayana aka, qo'shimcha. Misol biznesli varianti, biznesli. Ular qancha bo'lyapti sizlarda? 40. Misol uchun nima? Uncha vaqt narxi farq qilmas ekan do'stlar. Xudo xolasa Kia Carnavallar, Kia lardan topsam, xudo xolasa ko'pchilik bu yerdagi narxlarni ham bilishga harakat qilgan do'stlar. Harakat qilamiz imkon boricha ko'rsatishga. Sog' bo'lasiz aka, bozoringizni bersin. Telefon nomerlar, qo'shimcha telefon nomerlar mana do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Yashichi, olegan obunachilarimiz bo'lgan bo'lsa. Sog' bo'ling aka. Markalar dishqozlari uchun do'stlar, mana navbatdagi avtomashinamiz BMW avtomashinasi, ko'ringlarchi. 2008 yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz 3 obyom motorda va obraznik 12 litr 11mi? 12 litr rasxoti bor. Benzinda. Benzinda. Xo'p, mana oyna ko'targichlari do'stlar, ichki holatlari juda ham boshqacha. Ushbu avtomashinamiz avtomat korobka, barlarimiz kojinni salon. Ushbu avtomashinamiz mana tomlari, o'sha pataloglari do'stlar, orqasini bitta ko'rib olsak, oldini ham bitta ko'rib olsak juda ham boshqacha. Bitta ko'rib olamiz aka. Bu sensorli datchikmi bu? Bu ishlaydimi? Ishlaydi. Sensorli datchik, ya'ni tezlikni pasaytiradigan. Shunaqami? Tak. Oba. Mana do'stlar. 6 bunaqasiga, 6 bunaqasiga, 3 bunaqasiga bo'ladimi? Va obrazli bo'ladimi? Da, shunaqa bo'ladi. Kottakon bu yerda Kottakon ABS sistemamiz, konditsionerimiz do'stlar. Qo'shimcha ma'lumotlar do'stlar, shu haqida qo'shimcha ma'lumotlarni beringlar imkoni boricha. Sensorli datchiklarimiz obzor qilayotganda, ya'ni O'zbekistonda o'zimizni obzor qilayotganda yana ham qo'shimcha ma'lumot bo'ladi. Oba. Aka, buning narxi qancha? 10800. Kelishtirib beriladi. Ha, договорный. Договорный bu aytilish narxi do'stlar. Kraskasi tozami? Kraskasi toza deyilyapti. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari, bu yerlari mana do'stlar, setkalari bor ushbu avtomashinamizda. Bo'ldi aka, ochmay qo'yilaveradi. Xo'p, deganda mana задний вид заводской, а? Задний вид камераларимиз, mana orqadan ko'rinishlari. Yo'q. Telefon nomer murojaat uchun 53 bilan. Aha. 10 10 74. Xo'p bo'ladi. Bozorlayni bersak-a?
Dostlar, Inamarka sorunga obunachilarimiz uchun narxlarini Qirg'izistondan ko'rsatishga harakat qilyapmiz dostlar. Lexus avtomashinamiz bir boshdan ko'rib chiqamiz dostlar, rangi oq svetda. Yillarini, ma'lumotini hozir bilamiz dostlar. Aka, bu nechinchi yil? Hozir bilamiz dostlar. Bu yerda nomerlar yozilmagan mana dostlar, yoqqa ko'rinishlari, ko'rinishi umiddaman. Aka, bu nechinchi yil? 2009, yurgani qancha buni? 90 ming. Voy. Juzay. O'zlaring Koreyadan olib kelgansizlar. Amerikadan olib kelingan. Amerikadan olib kelingan ekan do'stlar. Mana. Bo'lganda ham juda ham boshqacha stabilizator tugmalarimiz. Bu yerda mana, hop, mana boshqa funksiyalarimiz. Ushbu avtomashina juda ham komfortli, byudjetli varianti do'stlar. Ushbu avtomashinamiz. Oldini bitta ko'rib ko'ramiz do'stlar. Bu necha obyomlik endi? 3.5. 2.5 litr obyom motorda do'stlar. Hoba. Mana juda ham boshqacha. Mana do'stlar, bu yerda ABS sistemamiz, Kotokon. Bu yerda boshqacha, boshqa sistemalari, konditsioner bunda yo'q narsani o'zi yo'q do'stlar. Juda ham boshqacha. Holati bu yerda akkumulyatorlarimizni ko'rish imkoniyati bor ekan. Tak, shunga bu yerda yomg'irdan saqlashga. Bu yerda ham boshqacha. Hop, kraskasi toza. Kraskasi toza. Narxini qancha deyapsiz aka? 20 ming kami bor. 20 ming kami bor, ozgina deyishyapti. Bez nomer. Rastamoshka qilish kerak. Ha, nomer taqish kerak ekan, rastamoshka bo'lgan ekan. Greta buni narxi 19 atrofida. Qancha oxiri qancha aka buni? 19.5, oxiri 19.5 ekan do'stlar. Telefon nomerlari mana. Do'stlar, yashi cho'q qiziqqan obunachilarimiz uchun mana. Shu nomerlar sizga aka. Shu nomerlarga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. O'zimizning Arlando avtomashinasi do'stlar, ko'ringlarchi, 2012-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz, sensorli datchiklarimiz bor. Umuman ideal holatda ushbu avtomashinamiz. Shildiklarni ko'rdilaringiz, sensorli datchiklarimiz ushbu avtomashinada. Mana yoppa ko'rinishlari do'stlar. Bo'lganda ham ideal holatda. Hop. Egalardan do'stlar, egalardan xudo xolasa. Mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. 2-4 abiyom, yo'q, 2-2 abiyom bo'lish kerak. 2-2li abiyom ekan do'stlar. Kraskasi toza aka. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Mana kojinli salon, oyna ko'targichlarimiz mana, ichki holatlari avtomat korobka, navigatsiya sistemalarimiz ham bor ekan mana. Ichki holatlari juda ham boshqacha. Hozir oldini ochishda harakat qilamiz, ko'ramiz. Oldini ham bitta ko'rib turamiz do'stlar. Ushbu avtomashinamiz oxirida telefon nomerlarigacha ko'rsatamiz ma'lumotini. Opa, mana do'stlar. Bo'lganda ham 2 abyom motorligimiz, ushbu avtomashinamiz turbo dizel. Aka, bu turbomi? Xo'p, turbo. Sababi bu turboga o'xshayapti do'stlar. Ma'lumot, qo'shimcha ma'lumotlarini hozir bilamiz. ABS sistemamiz bor, akkumulyatorlari mana yaxshi holatda. Juda ham yaxshi saqlangan ushbu avtomashinamiz. Xo'p. Aka, buni narxi qancha? 9000 dollar. Voy, 9000 dollar. Arzon ekan sizlarda ancha. Ancha. Bu turbo dizelmi? Turbo dizel. Turbo dizel do'stlar, bundan ham kelishtirib beriladi. Misol uchun qanchaga kirgan bu aka? Qanchaga kirgan? Bermagan narxlaring misol uchun. Yaqin endi tushdi. Birinchi bozor. Birinchi bozor ekan. Bu yerda bozorni bilmaymiz do'stlar. Qo'limizdan kelgancha qo'shimcha ma'lumotlarni berishga harakat qilyapmiz. Telefon nomerlarini do'stlar, murojaat uchun telefon nomerlarini mana. Yashi cho'q qiziqqan obunachilarimiz uchun mana telefon nomerlari. Bunda WhatsApp ham bor aka. WhatsApp bor ekan do'stlar. So'ragan obunachilarimiz uchun, Inamarka so'ragan obunachilarimiz uchun Inamarka avtomashinamiz do'stlar, ko'ringlarchi, stannoy svetda 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lexus ES300 mi? Shunaqa. Xo'p, balonlarimiz yaxshi holatda, bo'lganda ham juda ham ideal holatda. Xo'p. Bu yerga mashina ko'rgani kelganmiz, asosan narxlarni solishtirgani kelganmiz do'stlar. Qana holatda, juda ham boshqacha. Bu yerlar yumshoq koja, oyna ko'targichlarimiz. Mana
Klimat kontrol, kruz kontrollerimiz var bu avtomashinada. Tak. Vay, dereski maşina ya bu. Mana dostlar, ichki xonatlari juda ham boshqacha ko'rindigi umiddaman. Bularda to'liqroq obzorini imkon boricha harakat qilish kerak dostlar, ko'plab o'rganishga. Ushbu avtomashinamiz gibrid, ya'ni tokda ham nimada ham yuradi. Avtomat korobkamiz, avtomat korobka tokda ham, ya'ni tokda ham benzinda ham yuradi ushbu avtomashinamiz gibrid. Bu mashinalar biz uchun bog'lasa yaqinda kelib qolsa kerak. Ushbu avtomashinamiz motori 2.5 avion motorda antifrizlarimiz, voy konditsionerlarimiz, zavodskoy bu akkumulyatorlari do'stlar. Xo'p desak, robot prosta shikarli mashina. Qo'llarni sopkalari, sensor nidachilari shu avtomashinamizni. Xo'p, bu yerda xo'p. Zadni vid kameralar mavjud, yo'q ekan do'stlar. O'zini spoilerlari, mana yoqadan ko'rinishlari. Xo'p, orqalarini bitta ko'rib olsak do'stlar. Mana. Voy. Mana do'stlar, juda ham boshqacha zavodskoy cho'chlari bilan turibdi. Narxini bilamiz endi buni. Narxini bilib, qo'shimcha ma'lumotini bilamiz. Aka, buning narxi qancha? Aka, narxi qancha? Uzr gaplang. 22. Bu aytilish narxi. Bundan tushib beriladi. 21 ga beriladi. Bo'lagan 21 ekan do'stlar. Oldidagi telefon nomerlar, murojaat qilishingizlar do'stlar, mana oldidagi telefon nomerlariga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Yamarka avtomashinamiz, Ashero avtomashinamiz. Ushbu avtomashinamiz 2003 yilda ishlab chiqarilgan. 9ta benzin ichadi ushbu avtomashinamiz. Holati ideal holatda. Bu ham 1.6 ushbu avtomashinamiz obyomlari, motorlari. Xo'p, oldi orqa tortadi. Oldi orqasi tortadi ushbu avtomashinamiz. Mana. Hop, mana do'stlar, ichki holatlari. Orqada 7-chi o'rindiq yo'q. Mana mexanika korobka ushbu avtomashinamiz. Kraskasi esa toza deyishdi do'stlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Hop. Mana holati 18lik. Yaxshi. Xo'p bo'ladi deganda. Bu avtomashinamiz YouTube'da UzDrive. Mana do'stlar, orqalarini ham batafsil ko'rsatsam sizlarga. Mana bu yerlari propanda yursa kerak. Bu avtomashinamiz yo benzinda. Benzinda yuradi. Ya mashina purush akalarimizdan ekan. Xo'p desak, buni narxi 6000 kami bor deyilyapti. 6000 dan 5.5 bo'lari, o'sha 5.5 ga berishar ekan do'stlar. Ma'lumot qilib, mana telefon nomerlari, qo'shimcha ma'lumotlari do'stlar, qiziqqanlar uchun. Do'stlar, Hyundai Avanta so'ragan obunachilarimiz uchun, Inamarka so'ragan obunachilarimiz uchun Hyundai Avanta avtomashinasi rangi oq svetda ushbu avtomashinamiz. Honda Navorod deyilyapti ushbu avtomashinamiz. 2007 yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorda. Kraskasi toza. Ko'rib olinglar aka. Oba. Avtomat korobka bo'lganda ham mana do'stlar, oyna ko'targichlarimiz oldilari. Xo'p, mana Hyundai so'ragan Inamarkani qiziqqan obunachilarimiz uchun narxini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz do'stlar. Ushbu avtomashinamizni tonnik ko'rinishini ham ko'rsatib bersam sizlarga. Bu yer qatikin endi orqasini kim bagajni. Oba. Mana orqalarini ham bitta ko'rsatib bersak. Oba, mana do'stlar, 1.6 motorligimiz, 16 bu 1.6 mi? 1.6 avtomat. Konditsioner bor bunda, qo'shimcha jihozlardan. Hop, standart tormoz ushbu avtomashinamizda. Hop, akkumulyatorlari yaxshi. Kraskasi toza deyilyapti. Bu avtomashinamizni narxi esa 5.5 ming kelishtirib beramiz deyishyapti. Qiziqqanlar uchun telefon nomerlar, mana do'stlar, telefon nomerlar. Mana. Bo'lagani 5300 ga atrofida berib yuboramiz deyishyapti do'stlar. Telegram, o'sha Instagram, boshqa sotsialniy setlar ishlaydi. Aga Inamarka avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar,
holat ideal holatda. Ushbu avtomashinamiz Toyota Verso avtomashinamiz holatlari. Ushbu avtomashinamiz 1.8 motorda, obyom 1.8. Ushbu avtomashinamiz juda ham ideal holatda o'zi. Mexanika korobka ushbu avtomashinamiz ekonomichni variantda. Xo'p, mana 7-ta, 5-ta o'rindiqliklari, stabilizator tugmalari ko'rindi degan umiddaman do'stlar. Ushbu avtomashinamiz stakanchik qo'yish joylari, bu yerlari material bo'lganda ham ushbu avtomashinamiz hozir narxini bilamiz. Motorni ochib ko'ramiz, xudo xolasa. Oba. Qiziqqanlar uchun birinchi inomarkalarni ko'rsatishga harakat qilyapmiz do'stlar. Ushbu avtomashinamizni hop, deganda, tak. Ochila qol. Ana. Bu mana do'stlar, 16 ta klapanlik ushbu avtomashinamiz ABS sistemamiz bor. Mana yoppa ko'rinishlari 1.8 motor obyomda ushbu avtomashinamiz. Tak. Deganda. Aka, narxini qancha deyapsizlar? 8.5. 8.5 ming. Bundan ham kelishtirib beriladi-da. Bundan ham kelishtirib beriladi. Hop. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Bu koreyskiymi? Germanski. Germanski. Hop, telefon nomerlari murojaat uchun aytib bersak aka. Osha oldida bor. Oldida nomeri. WhatsApp bor-a? WhatsApp bor. Yechichu, qiziqqanlar uchun mana do'stlar, telefon nomerlari ko'rindigi umiddaman mana. Obunachilarimiz uchun inomarka avtomashinasi Hyundai avtomashina ko'ringlarchi do'stlar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz. Hop. Qani endi egalari akamiz. Hozir ko'ramiz. Egalari qayerdir ketib qoldi do'stlar. Mana ichki holatlari, oyna ko'targichlari, ushbu avtomashinamiz yurgan kilometrlari kalit o'zi degan. Ushbu avtomashinamiz hozir egalaridan bir qator yurganlarini so'raymiz. Mana abagrev sidinalarimiz bor. Ushbu avtomashinada multimedia sistemalari, stabilizator sistemalari, barlari, ushbu avtomashinamiz mana yoppa ko'rinishlari. Xo'p, deganda 11 ming dollar aytilyapti ushbu avtomashinamiz. Aka, bu kelishtirib beriladi yana? Yana kelishtirib beriladi. Mana do'stlar, ichki holatlari, mana tay qismlari, zapaskalari ideal holatda. Tamkrat kuluvchiga chiqdi. Sopkalari 2014 ekan. Oldalbi sopkalari 2014 ekan do'stlar. Ushbu avtomobilda WhatsApp ham bor. Vash raqamda WhatsApp ham bor. Bu necha obyomli motor? 1.8 turbina. Turbina. Turbina 1.8. Aha. Xo'p bo'ladi mana kraskasi qanaqa buni? Zavod. Toza. Toza ekan do'stlar. Hop, ichini ochmadik. Motor sistemasini, motorni ham bitta ko'rsatib beray sizlarga. Mana 11 ming dollar deyishyapti. Undan ham kelishtirib berishar ekan. Mana WhatsApp nomerlari ham shunda. WhatsApp nomerlari ham shunda. Hozir Kia'larni so'ragan obunachilarimiz ham bo'ladi. Kia'larni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Imkoni boricha. İmkanı var içe, bana dostlar. Bana dostlar, müdakasıge, onmaçasıge, numarası. Ve biraz motorlarımız, bana yapı kurunuşları, ABS sistemi, hidralika, kondisyoner, uşbu avtomaşina. Hop, müracaat için bana telefon numaralar, benim ona telefon kılasılar dostlar. Yolu da gelip geliştirip verişe de.